Assalomu alaykum barchaga, barcha Arslon Shouning muxlislari, barchangizga yetib kelgan Qurbon hayit bayramlar muborak bo'lsin. Barchangizni omadingizni bersin. Hayotda faqat kulib yashang. Salomat bo'linglar. Qurbon hayit muborak, aziz vatandoshlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aziz dindoshlarimiz. Kirib kelayotgan Qurbon hayitlaringiz muborak bo'lsin. Sog' omon bo'linglar. Assalomu alaykum, Arslan Media подписчик lari. Hayit bayramlaringiz qutlug' bo'lsin. Assalomu alaykum, barchangizga Qurbon hayit ayyomi muborak bo'lsin. Kelasi hayitlarga nasib qilsa, inshaalloh yetish hammamizga nasib qilsin. Hey, assalomu alaykum. Kirib kelgan hayit bayramlaringiz hammaringiz tabriklayman. Hayitlaringiz qutlu bo'lsin. Keliningiz ullu bo'lsin. Essalamu alaykum, eziz ildeşler, dogan kardeşler. Hemme jaňyzyň yetip gelen Gurban Hayit bayramlaryňyz mübarek bolsun. Assalomu alaykum barcha mo'min musulmon ahliga. Kirib kelayotgan Qurbon hayitlaringiz muborak bo'lsin. Salam alaykum. Hayit bayramlaringiz muborak bo'lsin, xaloyiq. Assalomu alaykum. Hammalaringizni Qurbon hayit bayrami bilan tabriklayman. Assalomu alaykum ahli musulmonlarga, ahli san'atkorlar. Mana kelayotgan Qurbon hayit hammalaringizni chin qalbimdan tabriklayman. Yanagi yil ham mana shunday kunlarga Xudoni o'zi nasib aylasin. Hammangizga yana bir bor hayitlaringiz muborak bo'lsin.